do'stlar, sizlar bilan Shuhratmus. Do'stlar, bugun bolalar bilan chorvoqqa ketish harakatidamiz. Xudo xohlasa chorvoqni o'ziga tapchanga bormoqchimiz. Dacha-bacha zakaz qilinmadi. Sababi kerak emas. Ertalabdan kechgacha dushanba dam kuni borib prosta dam olib kelish maqsadida ketyapmiz. Ovqat qilinishga erinadiganlar uchun Toshkentda mana shu rohat krugini oldida rohat ovqat sotadigan joy bor. Menimcha hozir hamma shu paytgacha men esimni taniganimdan beri bo'lsa, mana shu joy bor. Hamma chorvoqqa ketadiganlar yo dam olishga ketadiganlar hamma aynan mana shu joydan kirib yegani, ichgani, ovqat, har xil kerakli narsalarni mana shu yerdan olishadi. Nima olamiz? Koli ikkita fanta. Ikkita koli ikkita fanta. Kam emasmi? Kam emasmi? Ikkita koli ikkita fanta. Boshqa narsalar ham aynan qaynoq Tovuk ko'rsatdim. Muzdek muzdekdan bering. Tovuklar ham bor, qo'shimcha. Tak. Qo'shimcha. Va tabaki qatman qaysindan olamiz tabaki? 5 ta. 5 ta. Mana shundanmi? 5 ta. Qani bundan bitta patronni ko'rsa bo'ladimi? Tovuqni yeb ko'ramiz. Yaxshi. Solding, begi sovosami? Go'shti go'shovimizmi? Mamundan. Mam go'shtdan. Go'shtdan iskir. Ey! Ey! Va. Nechta olamiz? Evet. 10 ta yetar? Dole olgan. 10 ta. Qancha tvasan? 8 ta olamiz. Yarim yemi bitta donasi? Ich will wort. Okay, ich will was hier. Schmeiter etwas. Sal yo. Yo, bol qo'yre. Yo, sal kamera. Tepiram? Xullas. Xullas, toqqa ketadiganlarga bu yerda hamma narsa bor. Mana mashin sumangi yoqdi. Yana bitta olaman. Bu uje 4-tinchisini yeyishim. Mana shu okadan olamiz, kenay bilan. Kartoshkaga gap yo'q. Tovuq naryodan bo'ldi. Tamam, okay? Mmm. Siz mu где можно найти тут? Dale, dale, pivo, pivo. Kartoshka oldim. O'zimga yeb ketgan. Biz bu yo'lga chiqdik, uje mana to'g'ri bo'chaga qarab ketyapmiz. Dog'ola sekin yo'llar ham yaxshi-yaxshi chiroyli joylar bo'lsa ko'rsatib turaman. Tomosha qilaveramiz. Bir
Demek ben şu trasadan doğru ketoramız hiç bu trasa tügemiydi. Maçmalıyım, kopakken cüdeyim. Ya, en kızığı neydi mi? Hemme soğuk onu yığılamızdı koyuluydu. Ben kek punktual ne odam olup, soğuk onda geldim. Mali bu bolan çünkü böyle bu 10.30'da geldi. Orkada yani iki de maşını bolla kızlı var hemmesi. Bu 11.30'da geldi. Keldi bana. Saat 11.30. Diyarımızda saat 12.15. 11.30'da bizi bozorga kirib, yeb ichgan narsalarni olib, yo'lga chiqib ketganmizmi? Endi qaraylik. Saat 12'den 15 gün tuttuğumuzda Toshkent'den ketken bu sefer şimdi 15 kilometre nargi ketti. 12'den 15 gün tuttuğumuzda Toshkent'den bir saatte çarbağda bulamış. Bir saatte, saatte 60 kilometre yürüyüşte benimki bu muyum? Hazır, bu deyem tez yürüyen bu ilaç suyu tez yürüyüşü kullanız. Hem de yoga, radar koyup da çeken, kamerali radarla ben, stalbalayı tersiyle doğru nasıl da çeken, yürü bu muydu? Tez. 70'ten balan aşırsız çıkıp getir rasımda koyup 100 gece öne doğrarken en kızığı, en kızığı bize hazır 12'den 15 bin tut kendi şutlu bu şey bir yarım saat kemi bir yarım saatte çorvada bulamızı bu çorvada zaman işge yani kapçan kolar mı kendigen soğutu buluvattı Kapçam kalmasa abi zaten ne taş ki oturup otamızı istip gelemez. Taş da oturuş mazı bu sekere. Cep olması kapçam bu megen takdir ne? Yolunu kılamız. En borgenden ki onu koramız de. O şu enge kadar bir şey olaydı de bu arada. Oldur ile hiç o'rtoqlar mana o'sha joy tomosha qilsanglar bo'ladi. Mana masjidda har doim hamma Toshkentdan keladiganlar yoki boshqa viloyatlardan keladiganlar imminda chorvoqqa cho'milgani keladigan odamlar xuddi shu joyga to'xtab obязательно bitta selfie qilmasa bo'lmaydi. Chunki bunaqa manzara menimcha ko'p shaharlarda ham bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Tomosha qilinglar. Ben etkenimde korotken bu söyle hem maşotki tohtap bana maşitte foto, video, suratla kılışadı bana merhamet karayla cüdeyem, cüdeyem çıraylı cüdeyem çıraylı bu böylece blogger kullas bloggerliğin organı var tazı manzarege karayla bu manzaranı
Xullas mana biza choroqqa anaqasiga kirib oldi, 20 ming pul to'ladik. Ya'ni to'ladim 20 ming pul, chunki kirish pulli, mashinaga ham bunda olib qarasang, pulli o'zi, bu mashinani ham hisobladik. Kishi boshiga 5 mingdan bo'lsa, plus mashinani hisobladik. 20 ming pul berdik, xullas uchishga hozir. Ichkariga mana sekin kirib ketyapmiz piramidaga. O'rtoqlar mana mana piramida. Xullas biza keldik-ku. Mana buni qaranglar. Odamlar, mashinalar. Xullas. Вообще biz бесконечный пробка degan joy bo'lib qoldi. Bolalar havas naryo dedi. Va nima qidiryapsizlar endi o'tdi? O'shatdanmi? Va menga qara, o'zi nariyoqqa borish kerak edi, begi. Begi. O, nariyoqqa borish kerak edi. O'tishlamayapti. Ishlamayaptimi yo taraf? Yo'q. Yusuf xonani. Yoptinglarmi? Yopting bagajlarni? Ha. Bagajni. Begi qalaysizlar, Eduard? Selfie. Mr. Jackson. Mr. Jackson. Shogirdni ham oling, siyonga. Shogird, shogird, ke. Ishi bo'ldi. Ke, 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 mana shogird. Bu shogird bu. Bu haligi doston. Hamma taniydi. Narmanli mujik. Dostonmi yo Gaston? O, Gaston. Gaston dostlar. Mana o'rtoqlar, bu piramida. Boshqa narsa xohlayotgan bo'lsangiz. Да. О, о, она качек. Тебя нет. Я почему? Я вообще другое снимаю. Интернет там арам чиқишим керакми? Да. Маш болам интернетте чиқсам. Салом. Я не устали, всё. Где? Вот. А, удамле. Telefon suvga tushib ketmasa bo'ldi. Qolgani qolma. Yaxshi selfie palka bor. Selfie palkani ham. Bitta noto'g'ri ish qilib qo'ydim. Selfie palkani mamunsi bilan birga sovordim. Tomosha. Selfie mi batarekaligi? Telefonni ochib. Ha, kirmaydi. Mana ey, baqara. Sancho. Cho'k ketma. Shuri. Yo, yo, telefoni, ey. Telefoni menga farqi yo'q. Mani telefonimni zaryadkasi o'lib qolgan, mana shu bolaning telefonini olib oldim. Endi qo'rqyapti, suvga tushib ketmasin, suvga tushib ketmasin. To'g'rimi senga? Mayli, suvga tushsa bir marta tushaman. G5 Prime ekan-ku. Berroq kelsan, cho'kib ketma, o'tda tomga ketib qoldi. Aniqmi? Bo. Begi. To'g'risini ayt, qanaqa? Chorva qanaqa? Zo'r. Zo'rmi? Boshqacha bo'ladi.
mana shogirdim mana. Qanaqa? Qanaqa? Zo'r bu yerni qara. Zo'rmi? Mamta biton bor-da, bor. Okey, chorva turisida nima deydi? Yaxshi yo'q, bundan yaxshi bo'lmaydi. Mazami? Rahmat. Qizlar, chorva qalay ekan. Yetmaysizlarmi? Yetishmas ekan. Qani hamma? Mani ko'rib qoldi. Sanjar qotmagan deb qoldi. Hech o'zi. Hey! Yugurma. Nima deysan? Qanaqa? Chorva qanaqa? Chorva zo'r. Kelinglar, tamoyillar, haqiqat qilinglar. Men uni qo'layveribman, kunduz kuni. Bo'l, hoz keli cho'ktiramiz. Bandku. Aka chorva to'risida ikki og'iz gap gapirib yuboring. To'risini aytsam endi keldik. Sekin borib chorvamoqchi edik. Mana bu kim bu? Olib tashlaylik. Aka chorva to'risida nima deysiz? Kerak emas deysiz. Sizchi? Chorva to'risida nima deysiz o'ke? Qanaqa joy bu? Chorva yoqdimi sizga? Bo'ladi, to'rtacha. Yoqmadi mu? Bu menimcha odamni ko'pligini hisobiga bo'lsa kerak. Shunaqa. Дядя Мелик, что скажешь про чарва? Салам алейкум, все нормально. Купаемся, пьем, купаем. Кайлангена. Кайлангена борется? Чарба айланам. Бума чарба айланг, кем я? Аз дам олыш бу от тур, толе бузы дам олы, бьотам бузы, мана. То, хамас чутки, ку. Вообще зур утты, узям, дельфин боп кеттик, дисеям болады. Ova to'risida cho'milib burun bitib qoldi. Bizga tomoncha. Sizlar tomonni nima qilaman? Ale. Kechki soat 18:30. Odam pasti qolgani yo'q. Ey, naryoda odam ko'p, endi u yoq boshqa taraf ekan. Atak o'zi odamlar pasti qolmadi, bo'shab qoldi plyaj. Eng ketish harakati hozir ketayotganda yana yo'lda gaplashamiz. Ke o'rtoqlar probka ketish oldida rosa probka bo'yapti. Mashinalarga yo'l bergisi kelmaydi, na yurmaydi ham. Xullas, вообще dahshat. Bu ham yomon qildi-yu. Sal o'nga tashab o'tib keting bo'ldi. Tumshiq g'o'ri bo'ladi. Mana o'rtoqlar piramida. Mana mana shu piramida bo'ladi. Ayşe'nin pasıdı, plaj.